Ama yassalamu aleyküm hürmetli obunachilar. Sizlar bilan men Sunnatbek. Bugün haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozorida Lacetti, Nexia, Gentra, Lada Largus, xullas Cobalt syomkalarni qildik. Kanalimizga birin-ketin qo'yib yuboriladi. Mana shu intro hamma videoda ishlatiladi. Cobalt ham, Nexia ham, Gentra ham. Hammasiga bitta mana shu qo'yiladi, do'stlar. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha syomkalarni qildik. Kommentar izoh yozasizlar. Hozirgi videoda bilmadim endi yoki Cobalt yoki Nexia hammasini mana shu intro ishlatiladi do'stlar. Hammaga rahmat, biz videoni boshladik. 97 yil do'stlar Nexia bir haftadan beri. Kraska qanday aka bunda? Kraska fon. Fonli bo'lgan. Asvijil. Buning egasi qilgan. Egasi qilgan ha? Расход qanday bu xadoy motor korobka ish? Motorni ishladim. Yangi nima qo'ydim? Motorni o'zingiz qilib chiqdingizmi? Motor qiling. Расходi yo'q motorni. Расходi yo'q. Probegimiz qancha bo'lgan? Probegi almashganmi? 350. 350 ming bo'yana. Sonus motor. Sonus. Gazi bor. Narxi 4500. 4500 aytamiz, kelishib beramiz. 4500 aytilyapti. 3.5 ga berib boraman. 3.5 ga? Ha. Yo'q ha. Ha. Do'stlar, 99lik 461 46 11 raqami 3.5 ga berib yuborar ekan. Mana Nexia boramiz. Hozir bitta istoriya olib boramiz. Birdan sotilib ketsa. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilasizlar, balkim sotilmagan bo'lishi mumkin. Xullas 3.5 ga ham berib yuboramiz. Telefonning oldiga qarang, xo'p, 2013 yil do'stlar, Nexia 2 avtomobili Sergelidan. 25600 probek bo'lgan ekan. Hozir yana batafsil so'raymiz. Mashinamiz orqadan ko'rinishlari. Benzinda. Gaz qo'yilmagan. Salon qismlari o'rtoqlar. Kraska qanday aka bunda? Kapot krilo. Rasxodlar yo'q, motor, xadoy, korobka. Probegimiz 256. 256 ming. 25600 bo'lib qolgan ekan. Qancha so'rayapsiz aka? 5900 so'rayapsiz. Bozor nechi qildi? 5.5. Nechiga berasiz endi taqalib qolgan? 5700 ga bo'lsa berasiz. Variant-varianti bormi? Faqat naq. Shu nomera 99lik 849 46 92 raqami. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qancha so'rayapsiz aka? 5000. Mashinamiz ideal holatda ekan. Nexia 2 so'raganlar uchun do'stlar, Nexia 2 avtomobili Sergeli mashina bozoridan. Xo'p, 2009. Rasxodlari yo'qmi? Kamchiligi? Motor, qadoy hammasi 100 talik gaz balon. 100 talik gaz, 1.6 motor, 5 kansoner. Kraska qanday? İkide kriloda azgina bora, suya gibi tu. Hop. Bu mesela içki salonlarını kursat bu teyli. Hop. Bana Rujnoy. Salon kısımları halatı yaxşı dostlar. Yürgeni 345 bin bugün ve telefon numarları. Narxını sorab o'tamiz. Zapaskalari va mana bunda joylari ozgina zanglagan. Narxi nech bo'lagan buni? 6300. Kelishtirib berasiz. Oxir nech pul bo'ladi degan? 6000 qilib berasiz. Naqdga variant-variant chiqadimi uni? Kutadigan joylarda yetmaganiga. Faqat naqdga. Bozor naqd qildimi yo'qmi? 5600. 5600 qilishdi.
Ahırı 6000 mi? Dostlar, kim yadır kızıl olsa. Nömeri şu yazılıyor nömeri. Koyuluyor nömer. Nömer ne yana bitti kursat ama. Ben ona screenshot koseyle buladı. Benim ona alaka geç kaslar. Hagen malumatın telefonda olasılar olsun. 2002 yıl Nexia bir avtomobil dostlar. Sergili maşina bazarda. 5700. Hop. Odamlar ko'rishyapti, bo'lmasa bu yoqlarni ko'rsatib boramiz. Shubkalari va tonirovkalar urishgan. Lux kondisioner. Kondisionerlari bor. Tablolari. Ochiq. Antennalari. Ha. 5700 so'radi. Kami bor. Kami bor. Bozorni necha qilyapti? Bozor 5200. 5200 qanchaga bo'lsa endi baraka bo'ladi yani. 200 yo'q, bu yo'q. 300. 300 ming. Halol. Halol 300 da. Qablar ozginasi bor. 4100 ning qanchasi bor? 300 4000 shunaqa. Naqdga aka variant qilib bermaysizmi? Gaplashaveramiz. Gaplashaveramiz. Kamroq muddat. Kamroqqa. Nomeringizni aytib qo'ying. 99li 209 41 24. 24 raqami do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Motorlar. Lasetti tormiz, ha? Yana nima qo'shilgan? Aboniylar ming. Yo'q, bitta shu. Boshqa mashina yo'q. Kimga? Ha, o'zingiz. Borasiz. Xullas do'stlar, hamma ko'rishyapti mashinani. Kimgadir qiziq bo'lsa nomerlarni aytdim, bemalol telefon qilasizlar va chiroyli narxlarda olasizlar. Tiniq Nexia bor. Do'stlar, bo'lmasa biz navbatdagi mashinalarga o'tamiz. Nexia bir so'raganlar uchun do'stlar, 99-yil ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomobili. Xo'p, motorimiz. Rasvoti yo'qmi aka, motor kamchiliklari? İşi yok ha, hamma joyi zor. Hadoy, korobka. Kreska qanday bunda? Kreskasi radnoy. Radnoy o'zini ekan. U ana o'ng tomonda ozgina bor kreska. Ozgina, suyagi butun. Butun, oq qoldi. Hamma butun. 168800. Ya, açib qo'ydim. Hop. İçki salonimiz, rollar o'ziniki. Kreska radnoy deyişti, tonirovka urishgan orqalariga. Va ma'lumot uchun telefon raqamlari do'stlar. Ke narxi nechi pul buni? 502 nomi. 502 so'rayapsiz-a? Bozor nechi qildi? Narx qildimi? Yo'q, Artelonga qo'yibdim. 4.5 pulni bergan ekan. 4.5. Oxir necha pul endi beradi yani? 5 bo'lsa beraman. 5 bo'lsa berasiz. Naqdga. Variant yo'q. 5 bo'lsa baraka. Ishi yo'q, shunda o'tiradi, qayga ketadi. O'z nomingizdami yo? O'zim aytib o'zi. Do'stlar, kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Ikkita nomerlarni ko'rsatib o'tdim. Agar ko'rmay qolganlar bo'lsa, yana bitta ko'rsatib qo'yamiz. 70-80% zor radnoy turibdi. Ha, radnoy. Radnoy qidirayotganlar bo'lsa, mana variant bitta. Ko'p ko'rsatib o'tirmadim motorlarini. Xo'p, 2003-yil do'stlar, Nexia bir avtomobili. Sergelidan, Qora Bufilisdan. Xo'p, motorlarimiz
hiç kanaka rasxati yok deyişti kamçılık. Motor klingen eken yakında. Xullas rasxatları yok. Balonumuz holatlarim yaxshi. Kraskalari, chaqachuqalari bor ekan. Xo'p, ichki saloni. Salon qismlari holati yaxshi. Mana. Arzonroq variantda mashina so'raganlar uchun mana. Probegimiz, mana tilam kelishmay qoldi. 507 000 bo'lgan telefon nomerlari bemalol screenshot qilib, videoni to'xtatib yozib olishingiz mumkin. Ko'pchilik ekranga yozmaydi deydi, o'shanga. Bemalol screenshot qilsangiz bo'ladi. Ana mashinamiz orqadan ko'rinishi. Aka narxi necha bo'ladi? 4,5 mingdan. 4,5 ming, ha? So'ralyapti. So'ralyapti. Oxiri 4300 bo'lsa beriladi. Variant yo'q. Naqdga faqat. Hozir yetmaganini bir tutadigan joyi yo'qmi bu? Shunga holatda gaplashsa bo'ladi. Do'stlar, kimgadir qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 97lik 429 44 00 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2006-yil do'stlar, Nexia 1 qora buferlisdan so'raganlar uchun. Sergelidan. Xo'p, motorlarimiz chok qismlari. Rasxat yo'qmi aka motorida? Xadoyida chiqqan. Rasxati yo'q, xadoylari zo'r, motorlari ochilmagan hali. Ochilmagan, a? Kraskalar qanday? Pulli mashina. Endi bir ikki joylariga kraskasi bor, biroq o'dar-modarlar bo'lmagan. O'dar bo'lmagan. O'zingizniki mashina? O'zimniki. O'zi 192 000 dedingiz? 192 000. Probek yo'l bosgan. Pulini qancha aytayapsiz aka buni? 5900. 5900 aytasiz. Kelishtirib berasiz. Bir ikisi odatken cevabı. Odatken variant yok ha? Yok, variant yok. Bozor ne çıkıldı ki? Bozor al kılışkanı mı? Kılgan yok ha? Kola olası geliştir biraz. Bak anasın. Numeri zaten mi? 950-959-0220. Nasıl bitti içki salonlarını kursatı bitmemiz. Ana şükür kısımları. Ve salon. Tablomuz. Magnetofon. Salonu yaxshi holatda ekan. Orqamizni ko'ramiz. Xo'p, gazlari. Mana zapasga. Kimgadir qiziq bo'lsa, do'stlar, telefon qilasizlar. Bo'lmasa, shunchaki videoga like bosib, keyingi videolarga o'tasizlar.